Men universitetda nimaga biznes yo'lida ketdim? Qiziqib ko'rasizlar. Mana nima uchun menda universitetda biznes sohamga ketdim? Qarang. Universitet tanlashda birinchi o'rinda siz e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa bu kursdoshlar. Qizig'i eshitganmisizlar? Universitetga kirish uchun kursdoshlarga qarab kirish kerak. Kimdir eshitgan shu gapni oldin? Ha? Ungacha eshitmagansizlar, to'g'rimi? Kursdoshlarga qarab universitet tanlash kerak. Chunki ertaga biznes sohasiga kirmoqchi bo'lsangiz, sizda atrofingizga networking kerak, tanish bilishlar kerak. Yaxshi sizga tanish bilish bo'lib beradigan kursdoshlar. Sinfdoshlaringiz tarqalib ketdi har xil sohada. Mahallangizda yashaydiganlar har xil toifadagi insonlar. Lekin kursdoshlaringiz siz qiziqqan sohaga qiziqqan insonlar. Siz qilmoqchi bo'lgan ishni qilmoqchi bo'lgan insonlar. Tushunyapsizmi? IT sohani tanladingizmi? Atrofingizdagi kursdoshlar hammasi IT-ga qiziqqan. Bunaqa kuruk bilan siz qanaqangi ishlar qilish mumkin? To'g'rimi? Mana meni kursdoshlarim biznesga qiziqadiganlar bitta kuruk bo'lib olgandik. Hozirgacha mana u boshqa biznesda, men boshqada, unisi boshqada bir-birimizga yordamimiz tegadi. Qani edi men ham chet elda o'qiganimda, menga chet elda o'qishimga uydagilarim ruxsat bermagan, chunki Surxondaryodan Toshkentga kelganimda o'zi katta gap bo'lgan. Chet elga ketaman deganda ancha qarshiliklar bo'lgan, Amerikaga ketishimda o'zida ancha urush janjal bo'lgan. Bir viza biletlarini olib bo'lib qochganmiz. Iloji yo'q, chunki biz eskicha qarashdan chiqarib olishim kerak edi ota-onamni. Otamku ruxsat bergan, Odessada o'qigan, bo'ldi, sen chetga chiq, imkoniyat bormi chiqish kerak. Onam bo'lsa tish tirnog'i bilan qarshilik qilgan. Yo'q, men seni taqdiringni qanday bo'ladi, u yerda otib ketishsa nima bo'ladi? Bu Amerika u o'ldirib ketishadi, balon qiladi, nima deydi? Fikr xayol shunaqa. Qayerdan keldi bunaqa fikr sizga desam, kinolarda ko'rdim deydi. Uf, chort, kino bilan hayot boshqa-ku dedim. Tushunyapsizmi? Borib kelganimdan keyin ikkinchi marta Amerikaga bo'ldi, yaxshi borib olam, borib bitta SMS tashab qo'y. Bo'ldi. Ikkinchi martasiga bemalol. Undan keyin ukamni jo'natdim Amerikaga. Vobshe qiynalganim yo'q. Nima dedi? Bo'ldi, borsin, Telegramdan bitta video chat qilamiz. Ko'nglim xotirjam bo'ladi, tamam. Keyingi ukamni ham chet elga jo'natdim. Yana shu gap. Bo'ldi, yaxshi borsin. O'zini ehtiyot qilsin, tamam. Mana onamni qanday o'zgartirdik biz fikrlashini. Harakat qilib, intilib, qaysidir joyda aytganini qilmasdan qochib chiqib ketib, o'sha fikrlashini o'zgartirdik. Xuddi shunday ota-onalarga men shuni o'rgatyapman. Farzandingizga to'sqinlik qilmang. Kursdoshlardan keyin ikkinchi yilsiga qo'ydim bilim. Bilimga qarab universitet tanlaysiz. Qaysi universitet qanaqa bilim beradi? Moliya universitetida zo'r bilim beradimi? Westminsterdami? Nima uchun? Yo, bilimga qaraylik, o'qituvchiga emas. Bilim Moliya universitetida dastur o'qitiladigan dastur mahalliy dastur. SSRdan qolib ketgan dastur. Westminsterda Angliyani dasturi, chet el dasturi. Angliyadagi talabalar qanaqa dasturda o'qisa, siz ham xuddi shu dasturda o'qiysiz. 3-chi o'rinda universitet tanlashda siz e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa bu o'qituvchilar. Narxoz universitetiga kiraman dedingiz, ha, iqtisodiyot universiteti. Iqtisodiyotda qanaqa o'qituvchilar dars beradi? Kuzating, o'rganib chiqing. Westminsterda qanaqa o'qituvchilar dars beradi? O'rganib chiqing. Nima uchun o'qituvchilarga qaraysiz? Meni ham biznes sohamga kirishga majbur qilgan Filippinlik o'qituvchim bo'lgan. Filippinlik o'qituvchi kiryapti darsga. Shunday o'tiribmiz talabalar, ras kiryapti-da, senlar ishchi bo'lmoqchimisan yoki ish beruvchi bo'lmoqchimisan? Nima o'tiribsanlar bu yerda deyapti. Nima uchun kirding bu universitetga deyapti. Tushunyapsizlar-a? Ishchi bo'lmoqchi bo'lsang, mana davlat universitetlar, davlat universiteti ochgan o'ziga ishchi tayyorlash uchun. Kirmaysanmi u institutga degan? A sen chet el universitetida o'tiribsanlar, shuncha pul to'lab. Sen yana ishchi bo'lmoqchimisanlar degandan keyin bizni ichimizda olov paydo bo'lgan. Tushunyapsizmi? O'shandan keyin aytdi, agar siz oddiy davlat ishchisi bo'lsangiz, jamiyatga qancha foydangiz tegadi? Biznes ochib, shu jamiyatda nechta insonni oilasini ish bilan ta'minlasangiz, jamiyatga 10 karra, 100 karra ko'proq foydangiz tegadi. Chunki davlat ishchisi o'zi ishlaydi, o'zining 24 soat vaqti bor, o'zini vaqtini bag'ishlab eta oladi. Ha, lekin biznesmen bo'lsa, nechta insonni ish bilan ta'minlaydi, nechta oilani ish bilan ta'minlaydi. U oilani farzandlari qancha o'qiydi, rivojlanadi. Mana jamiyatga tadbirkorning o'rni. Singapurda rivojlangan tarixini kim biladi?
Singapur ham juda qoloq rasmiy davlat bo'lgan Malayziyaga qaram bo'lib. Qanday rivojlanib ketdi? Yer osti boylik yo'q. Sotishga bu narsasi yo'q. Nima qilishdi ular? Bor kuchini tadbirkorlikka tashladi. Hammani tadbirkorlikka o'qitishni boshladi. Hammang biznesmen bo'lasan. İçinden bir tanesi çıkışı mümkün değil de, hammamız tadbirkor olup ketsek, ana adlı işler kim kıladı dese, başka millet top gibi işletemiz deyişken. Kapın bağı mı deyken, sen Singapur fukarası mısın, biznesmen buluşun gerek. Başka millet top gibi manerde işletemiz deyip, özgü maksat koyuşken. Demek ki Arap Amirliği'ye bağırdım, Dubai'ye. Uzbekistan fukaralarını veya bağırıp işe joylaştırış maksadı da kampanyalarından şartlama tuzuşu bağırdım. Lekin, bitti katta zavod bilan fabrika shartnoma tuzdim. Qolganlar bilan tuza olmadim. Qolganlar meni sekin to'g'ri yechim ko'rsatib yuborishdi. Nimaga? Savol berishdi. Misol uchun sen dedi o'quv markazingda o'qityapsan, universitetga tayyorlayapsan. Hech qiziqib ko'ryapsanmi ular qaysi yo'lda ketyapti? Ertaga sen tayyorlagan bola universitetni noto'g'ri tanlab qo'yib, taksilik qilib yurmayaptimikan? O'shanaqa bolalarni olib kelib bizga tiqishtirib ishga tiqmoqchi emasmisan sen dedi. Yomon alam qildi menga. Mana shu joyda yomon alam qildi. Ya'ni biz ta'lim beryapmiz, universitetga yo'naltiryapmiz. O'sha bola qaysi universitetda maqsadiga erishyapti? O'sha bola qaysi universitetga kirib turib muvaffaqiyatga erishyapti? Bu narsa uchun meni qiziqtirishni boshladi. Demak, meni qiziqtirishni boshlagandan so'ng men nima qildim? Bolalarga o'zim universitet tanlashda yordam beryapman. Soha tanlashda o'zim endi yordam berishni boshladim. Mana endi natija boshqacha bo'lishni boshladi. Ko'rdingizmi? Demek Araplar o'rgatgan narsa, sen o'quvchilaringni biznesga tayyorla. Qo'lida boshqa millatni ishlatishni o'rgat. Shart emas o'zini ishchi bo'lib yurishi. Ish beruvchi bo'lishga. Oluvchi qo'ldan ko'ra beruvchi qo'l afzaldir deyilgan. Bilasizmi? Doim ustun turadi beruvchi qo'l. Ya'ni beruvchi qo'l bu ish beruvchi, oluvchi qo'l ishchi, oylik oluvchi. Mana ko'rdingizmi oddiy Araplarni menga o'rgatgan narsasi. Hakikaten ham Dubai'de aylandık, Abu Dhabi'de yurdik. Bironta Arabni ko'rmaysiz ki, oddiy ishchi bo'lib yurganini. Faqat boshqa millatda ishlatishyaptim. Faqat boshqa millat ishlaydi. Amerika'da yevreylar bilan muloqotda bo'ldim. Yevreylar qo'lida ishladim. Fikrlashdi qarang, yosh bolasiga sen oddiy ishchi bo'lmasliging shart dedi. Millatimizni shanini yerga urasan oddiy ishchi bo'lsang dedi, qarang. Shunchalik darajada ular or biladiki, oddiy ishchi bo'lib yurishdi. Yoshligidan miyasiga shuni singdiryapti. Sen ish beruvchi bo'lishing kerak, seni qo'lingda boshqa millat ishlash kerak deb. Yoshligidan miyasiga urib keladi. U institutga ham zo'riga kiradi, kelajakda ham zo'r sohani tanlashga majbur qildiradi. Tushuntira oldimmi? Mana qarang, ularning fikrlashi qanaqa. Ularning nazarida bizni qul qilib ishlatish. Lekin mana kecha bir arablarni ko'rsatuvini ko'rib qoldim. Aslida ular Arab emas edi deb turib bizni xalqimizni turkiylar deb tanishtiryapti. İmam Buxoriy da aytdi, Termiziy da, Farobiy da gapirdi, Ibn Sinoni gapirdi. Bu dedi mana turkiy xalqdan chiqqanlar aslida Arab emas-ku, rivojlanib ketdi dedi. Arablar senlar hamming biz arabmiz deb kerilib yurasan, nima ish qilib qo'yding dedi. Bitta payg'ambar sizlardan chiqdi, islom diniga asos soldilaring. Lekin qolganini kim qildi deyapti. Qarang, arablar tan olyapti. Biz o'zbek demayapti, de, turkiylar deyapti. Robert Kiyosaki aytgandek, passiv daromad kelib turaveradi. O'zi ishtirok etmagan daromad bu passiv daromad. O'zi ishtirok etib topadigan daromad aktiv daromad. Novvoy, sartarosh, taksi bular aktiv daromadda o'tiradi. Oylikka ishlaydiganlar aktiv daromad topishadi. Biznesmenlar passivda o'tirishadi. Passiv daromad o'zingiz mehnat qilib, mening Ibrohim Gulyanov ustozim biznes sohasida doim aytadiki, o'zingiz mehnat qilib 1000 dollar topgandan ko'ra birovda ishlatib turib 500 dollar topganingiz afzalroq deydi. Chunki siz bitta inson emas, to'rtta insonni 500 dollardan ishlatsangiz, sizga 2000 dollar foyda olib keladi. O'zingiz ishlab topsangiz, shuni 1000 dollar topishingiz mumkindir. Ko'rdingizmi? Birovning qo'li bilan topilgan pulni ta'mi shirinroq bo'ladi deydi. Ya'ni birovning qo'li bilan topish deganda bu biznes sohasini nazarda tutilyapti.